har bir katta yoki kichik ishni yaxshi niyat bilan bajarsak, demak savobga erishamiz. Kelinglar hayotdan misol keltiraylik. Masalan, Qur'oni Karimda Alloh taolo kulu va shirobu deydi. Yenglar, ichinglar deydi. Yeb ichish shariatda muboh amal. Yeb ichish deganda tinmasan yeb ichilmaydi yoki tark qilinmaydi. Inson hayotda yashash uchun yeyishga muhtoj, ichishga, chanqaganda suvga, choyga muhtoj. Endi qaysi bir inson taom yeyishdan oldin, ya Rob, shu taomni ichayotganman, taomni yeb suvdan ichayotganman. Shu taom meni jismimga quvvat bo'lsin-u, shu quvvatni faqat yaxshilikka ishlatay desa, har bir yegan taomida savob borasiz. Shuning uchun ulug' insonlar bilan birga taom yesangiz, taomdan oldin ibodatga quvvat bo'lsin deydi. Nima degani u? Yetimiz kuch-quvvat yig'amiz, ha? Taom yegandan keyin inson o'ziga yarasha quvvatga kiradi. Demak, shu quvvatimni ham yaxshilikka ishlatay degan maqsadda bir piyola choy iching, bir qoshiq taom yeng, siz ham qorningizni to'ydirasiz, ham oxiratingiz uchun savob olasiz. Qarang, bir kunda qancha taom yeymiz, qancha suv ichamiz, niyatimiz to'g'rilasak qadamimiz, oyog'imiz tegida savob ekan. Ammo faqat qorni to'ydirish bo'lsa, qorni to'yadi, savobga erishmaydi. Yoki bo'lmasa, hammamiz ham Xudoga shukr ahlimiz, oilalimiz, ertalab kasb bilan ko'chaga chiqamiz. Chiqar chog'imizda ya Rob, bugun kasb izlab chiqyapman. Maqsadim nima? Halol rizq axtarib, shu halol rizqni olib kelib, ahlimga beray. Chunki sen oilada meni bosh deb buyurding, bularni ta'minotini meni bo'ynimga qo'yding, men shu ishni qilishim kerak. Sendan so'rayman, kasbimga barakot ber. Haloldan ber shu uydagilarni olib kelib qanoatlantiray desa, mashinada chiqadimi, piyoda chiqadimi, farqi yo'q. Har bir qadam uchun Alloh taolo unga ehson qilganda savobini beraverar ekan. Nimaga? Niyati to'g'ri deydi uni. Lekin bugun pul top kelaman desa, pul top kelishi mumkin, lekin savobdan xoli bo'lib qoladi. Bir inson deylik, masjidga namoz vaqtidan oldin keldi. Uning maqsadi namoz vaqtini kutib o'tirish bo'lsa, dam olish niyatida bo'lsa, dam oladi-yu. Lekin namoz vaqtini kutish bo'lsa, har bir kutgan daqiqasiga Alloh taolo soniyasiga savob beradi. Nimaga? U ibodatni kutyapti. Demak, masjidga kelishdan ham maqsadni to'g'rilasak, savobga olaveramiz. Kishi charchaydi, kechqurun uyquga boradi, uxlaydi. Uxlar chog'ida yana niyat qilsa-ki, ya Rob, hozir uxlasam tanamga rohat bo'ladi, dam olaman. Inshaalloh turib quvvatga to'lganimda, o'sha quvvat bilan bomdod namozini o'qiyman, zikr qilaman, Qur'on o'qiyman, yaxshiliklar qilaman deb uxlasangiz, 5 soat uxlasangiz ham, 6 soat uxlasangiz ham, necha soat uxlasangiz ham, bilingki, albatta har bir nafasingizga Alloh taolosi sizga ajr beradi. Chunki siz hatto siz qilishingiz kerak bo'lgan uyquni ham savobiga ega bo'lib ketaverasiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytadilar: "Man ata ila firoshihi va huwa yanwi an yaquma yusolli min al-layli faghalabathu 'aynahu hatta asbaha kutiba lahu ma nawa wa kana nawmuhu sadaqa alayhi min robbihi 'azza va jall." Kim tunda turib namoz o'qimoqni niyat qilib to'shagiga yotsa, tahajjud namozini o'qiyman deb uxladingiz. Xudo xolasa hozir sulusul laylda turib, tahajjud o'qiyman, namoz o'qiyman, Qur'on o'qiyman dedingiz. Ammo uyqu zo'rlik qilib tahajjudga tura olmasa, u kishiga niyat qilgan amalning savobi yoziladi va uyqusi unga Alloh taolaning sadaqasi hisoblanadi deb hadislarda aytdilar. Dinimizning go'zalligi shundan.